olasizlar. Adlerskiy jo'jalarimiz. Xudo xohlasa 3 kunlik bo'ldi. Mana vitaminlarni beryapmiz. Yugurib qoldi. Sog'lom. Vaksinasi qilindi. Adlerskiy jo'jalarimiz kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Narxi 20 ming so'm. Dastlabki xizmatlarimiz mavjud. Kamroq bo'lsa bittadan chiqarib yuboramiz. Ko'proq bo'lsa o'zimiz olib beramiz kelishilgan holda. Vaksinasi bo'lgan. Manzilimiz Samarqand viloyat, Payariq tuman. Kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Narxi 20 ming so'm. Kattalari ham bor, 1,5 oylikgacha bor.